O'rtoqlar, mana tozasi chiqibdi, tekshirib olaveradi aka. Bemalol, ha. Toza deyishyapti. 2013-yilgi Lacetti, bu nima, delfin rang deydimi, GCV mi? GCV. GCV rangda, bu mexanikasi aka. Mexanikasi. Ko'ringlarchi Lacettini. Pulini 6 6000 deyishdi. Oxiri 507 deyapsiz. Telefon raqam 97lik 588 62 62. Hikmatullaxon aka deb murojaat qilasizlar. Endi ko'rsatib ketamiz. Metan, petan hamma yog'i bor. Motor расход i yo'q aka. Motor расход lari yo'q ekan. Sumkani qilib olasizlar. Salonlarimiz ham yaxshi turibdi. Endi краска sini tekshirib olaverasizlar. Sizga, bizga shu ma'lumotni berishdi. Mana shuni olib qo'ying. Ochib ochaman. Monitorlar bor ekan mana. Oldini tortib bering aka. Metanlari bor. Kecha. Kechada mana zapaskalari ham bor ekan. Bu nechta metan aka bu yerda? 100 ta temir, ha? 100 ta temir metan o'rtoqlar. Holatlari yaxshi ekan. Xo'p, mexanika. A, konditsioner ishlaydi aka. ABS hamma yoq bor. Mana oldalarini ham sinchiklab ko'raverasiz. Masalan, pauzaga ham qo'yib olaverasizlar mana. Udar pudar bo'lsa, ustalar sразу bilinadi. Xudo xohlasa. Telefon raqamini olib berdim. Hikmatullo aka deb murojaat qilsanglar, mana tayyor ekan. Aka, bir 3 puli bo'lsa variant qilib berasizmi, yo'qmi? Variant bor, narsa savdo qilib kelishamiz. Ha, u alohida summa kelishiladi. Bozoringizni bersin aka. Hamma dokument joyida, generalni ham chiqargan mana. O'rtoqlar, yana xudo xohlasa puli yaxshisidan tovib qo'ydim. Ikkovini tanlab olaversin, 5000 ga sotaman deyaptilar. Bu 2009 dedingiz a? 2009 kraskasi shpasida bor deyapsizmi aka? Eshik past karnizlarda bor deyaptilar. Holati yaxshi xudo xohlasa aka. Mikrofonalar, metanlar bor ekan mana. Tagilarni ochib ko'rsatib qo'yaylik, xudo xohlasa. Aka, variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q. Bu 2011 o'rtoqlar, bu 2009 ekan. Ikkovini 12. A, bu 12. Ikkovini oxirgi narxi 2012. Oxiri 5000. 5000 dan tanlab olaversin deyaptilar. 2012, 2009. Ko'ringlarchi, состояние si mana yaxshi ekan. ABS, konditsioner hamma yoq bor a bularda. Ishlaydi aka. Пробег ida 12 qancha yurgan bu? 380 ming yurgan. 380 ming yurgan. Bu 325 ming. 325 halol shu пробег i aka. Yaxshi. Yili nechi buni? O'ynaylar mana elektronli salonlar 2012-yilgi varianti mana. Metallari bor ikkovida. Bunda ham nechta ikkovida 100 talik a? Xo'p. Telefon raqam bering. 90 214 56 00. 90 214 56 00. Ismingiz nima aka? Lozim bor. Azimjon aka deb murojaat qilinglar. Aka, bozoringlar bersin. Variant bormi, yo'qmi aka? Yo'q, variant yo'q. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Tak. Mana shu yerda ham Lacetti bor aka. Ko'ringlarchi. Lacetti. Yo'q, ajdana yo'q ekan. Oxiri 5 ekan. Mana. Lacetti sizlardanmi akalar? Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz siz? Maylimi ko'rsatib ketsak bo'ladimi? Yili nechi buni? 11. 11. Kraska? 30% bo'lsa kerak. 30%. Oxirgi bir narxini ayting. Motorli zo'r. Narxi nechi pul deyapsiz? 5,5. 5,5. Shitir puli, mana pul desa 5 paz yurasizmi, yurmaysizmi? 5 ekan oxiri. 5 dan oldin 3%. 3 puli bo'lsa-chi aka? 1 2. Kelishamiz ha bir kora. Ha, bo'ldi. Ko'ringlarchi. Motor, pator, mexanika, ABS hamma yoq zo'r. Hammasi bor. Aba. Ko'ringlarchi. Hamma yo'q zo'r deyaptilar. Pul to'rtta xona yangi. Pultlarigacha bor. Bekami ko'z. Ko'ringlarchi, oynaklar mana. Endi hammasi elektronniy bo'ladi. Cobalt rul. Qancha yurdi dedingiz? 245 ming. Halol. 245 ming yurdi. Yaxshi. Yaxshi ochildi. Zapaskalar. Xullas, mana shu mashina pullari hamma yo'g'ini aytdik. Telefon raqamini olish qoldi xolos. Ko'ringlarchi. Aka, telefoningizni aytib oling. 90. 90lik 552 552 07 07 57 57. Ismingiz nima? Jamol. Jamolxon aka murojaat qildi. Mana tayyor. Olasizlar minaveradi, xudo xohlasa. Xolasi bekimi ismi generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi, yashang. Bozoringizni bersin, ha. Cobalt. O'rtoqlar, yangi 22-yil avtomat shu eng fuli top-toza. 80 ming yurgan deyapsiz, ha? Ko'ringlarchi, pulini 11 300 obunachizga tushib beraman deyaptilar. Oxiri qancha desam, kelishamiz, endi telefon qilishaversin deyishyapti. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, xudo xolasa kraskasiga javob, ha? Muammo yo'q. Yo'q. Muammo yo'q. Salonlarimiz yaxshi. Endi yangi mashina o'rtoqlar, 22 3 yil bo'ldi-yu, baribir chiqqaniga endi nima deydi, bizni tilda jira ketmagan deydi-ku. Shunaqa. 11 300. Chexol, polik, evakor. Orqani ochaylik aka. Mana. Xo'p, mana metan tagini ochishlik ilojisi bormi? Yangi mashinani ja ochish ham shart emas, endi baribir ko'rsatib ko'raylik mana. Aka, 11 pastda bitiramiz a? Telefon raqam beringchi. 91 91lik 345 345 77 77 70. 70. Ismingiz? Olimboy. Olimjon aka, o'zingizni ko'rasizlar. Bozoringizni bersin aka. Variant barter bormi? Qancha pul bo'lsa variant qilib beramiz aka. Bir 4-5 pul bo'lsa kelishamiz. 4-5 bo'lsa kelishadi. Kelishamiz a. Telefon qilinglar, mana yangi 22-yil 80 ming yurgan top-toza Cobalt o'sha avtomat sotilyapti. Tayyor olib olinglar. O'rtoqlar, oldi orqa butun aka. Pechat 2016-yil Nexia 3 bu mexanika avtomat Mexanik. Mexanika. Ko'ringlarchi. Kraskasi bor aka deyapti, lekin oldi orqa butun pechat deb aytyapti. Tekshirib olaverasizlar o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi. Nexia 3 qancha yurganmiz aka? Qancha yurgan? 158 ming yurgan. ABSlar ham bor ekan a? Ochdim. Nechta bor aka? 80 talik gazlari bor, toshlari hammasi joyida, mana kumushlargacha turgan. Ya, zo'r ekan. 2016, 150 qancha? 158 ming yurgan. Nechi pul qilib beramiz, aka? Bo'lgan narxi 6800 dollar. 6800 bersin, minib ketsin. Undan kami yo'q. Ketsin, ha, kami yo'q. Yetmay qolsachi, bir to'rt puli bo'lsa. Olsa kelishadi. Barter bor. Barter ham bor, ha. Bo'ldi. Telefon raqam Pulida qilib beramiz. Telefon raqam berasiz endi. 99 99 515 515 55 40. 55 40. Ismingiz nima, aka? Qobiljon. Qobiljon aka murojaat qilsalar, generalni berasizlar a? Ha, любой dokument. Любой dokument. Dokument hamma yoq joyida. Bu ham bor. Ha, buni ham. Gentra yili? 18 ga 19. 18 ga 19. Nima deymiz? Краска. Родной краска. Родной Ha, краска. hech qanday краска yo'q. Yaxshi. 140 ming yurgan. Avtomat, o'rtoqlar, 140 ming yurgan. Oynaklarimiz ham yaxshi, salonlarimiz ham ko'rib turibsizlar. O'ta yangi. Xo'p, 18 yili, top toza, пробег i 140 ming. Nechi pul? 10 ming buni puli. 10 ming kelishtirib beriladi. Avtomat. Konditsioner, hamma yoq, ABSlarigacha bor. Xo'p, bo'ldi. Telefon raqam bering, aka. O'sha bir xil. Yana bitta aytib yuboring. 99 99 515 515 55 40. 55 40 ga telefon qilasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Mana tayyor. Lasetti olib olasizlar, o'rtoqlar. O'rtoqlar, undan kami yo'q. Oxiri 6300 ga kelmasa sotdim deyaptilar. 6 ga bermay turibsiz, to'g'rimi? O'rtoqlar, 6800 kam bor turibdi Nexia'da, bozorda akamiz. Aka, hop, Eshikda краска si. Uchta eshikda краска si bor. Yili 18 mi, 19 desa? 19 a? 19. Yurgani 300 ming. 300 ming yurgan ekan, o'rtoqlar. Nexia 3. Motorlarda hech qanday. Konditsioner bormi, yo'qmi, aka? Konditsioner, ABS hamma yo'q bor, o'rtoqlar. Mana. Поколение. Поколение. Ha, to'rtinchi поколение, gazlari bor. Nechtalik, aka? 100 ta, 80 ta? 90 talik temir balon. Sizga qarab, yaxshi. Oynanglar, электронный salonlarimiz. Qancha yurdingiz? 300 ming yurgan ekan. Mana. Orqani ochmadik. Bekim. Yo, ochiq shekilli o'zi. Yo'q. Ha. 90 talik gaz balon, o'rtoqlar. Ana tagi, o'rtoqlar, sindirib olarkanman, kattaroq tortsa. Hamma narsasi bor. Xullas, mana shu mashina. Xo'p, qanchaga beraman dedi? 6300 ga sotdim obunachisiga deyaptilar. Bunga qarang, 4000 mi puli bor, 3000 mi? Ha? Kuzgacha turib berasizmi? Telefon raqam beringchi. 91. 90 91lik, ha? 181 181 08 08 18. Ismingiz? Latifboy. Abdulatif akaga murojaat qilinglar. Dokument hamma yoq joyida. Bo'ladi. Bo'ldi, bozoringizni bersin, aka.